Assalomu alaykum. Bugun studiyada yana Yulduz Rajabova. Azizlarim, bugun siz kutgan, siz so'ragan o'g'il farzand ko'rish uchun ozgina yordam bo'ladigan sirlar haqida gaplashamiz. Qizlarjonlar, avvalambor buni hammasi Allohdan, Alloh peshingizga yozgani bo'ladi, Alloh xohlagani, Alloh nasib qilgani bo'ladi deb bundan qochib qutulib bo'lmaydi. Lekin har bitta ayol kishini o'sha qiz farzandlari bor, lekin o'g'il farzand kerak bo'lgan ayollarni men tushunaman, nima deydi? Baribir astoydil hamma xolaydi, hamma qizi ham bo'lishi, o'g'il farzand ko'rishi ham xolaydi. Shu qatorda menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Nima deydi? Lekin buni qattiq nima deydi? Savol javob qilib tashlamanglar. Sababi bu hammasi Allohdan. Alloh nima desa, nima nasib qilgan bo'lsa, sizga o'sha narsa bo'ladi-da. Undan qochib qutilib bo'lmaydi. Lekin ichingizda ichki hissiyotlar, ichki tuyg'ularingiz baribir xolaydi. Nimadir mayli, nimadir yordamga, nimadir qiling, nimadir qilsam sal yordam bo'lsin. Qanaqa usul tutsam harakat qilgan bo'laman. Baribir ichingizda shu narsa sizni qiynaydi. Buni xohlasangiz, xohlamasangiz. Va shu hisobda menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Men o'zim shaxsan nimalar qilganman? Shular haqida sizlarga aytib bermoqchiman. Bu balki kulgilidir, balki meni bilgan tanishlarimga bu ozgina g'alatiroq bo'lsa kerak, lekin hamma bu narsani xohlaydi. Например, o'g'illarim bo'lganda men qiz farzand xohlardim. To'g'rimi? Hammada shunaqa. Va endi nimalar qilganimni sizlarga aytib bermoqchiman. Birinchi o'rinda Allohdan so'radim. Yurgan yo'limda miyamda faqat shu narsa edi, Allohdan so'rash kerak, niyat qilish kerak. Keyingi o'rinda nima qilganman? Keyingi o'rinda fizlicheniyalar olganman. Fizlicheniyalar nimalar? Fizlicheniyalarga o'sha igloterapiyalar kiradi. Agar bu gapga azda tushunmagan qizlar bo'lsa, Ninada davolaydi-ku, miya qismingizga, qorin sohalaringizga o'sha o'zini ustalari biladigan o'zini ustalari shunaqa lecheniya qilishadi. O'sha женский tarafdan davolaydi. Yana bosh agar kerak bo'lsa, vrachlar tomonidan etilib kerak bo'lsa, miya sohalariga qo'yiladi. Endi ularni vrachlar biladi. Aynan o'shunaqa fizlicheniyalar olganman. Parafillar olganman, issiq parafillar par qilib qo'yishadi. Shunaqa parafin olganman, issiq banochkalar olganman, bilasizlar, orqalarga qo'yiladi. Orqaga o'sha matka sohaga qo'yiladi, женскийga. Shunaqangi fizlicheniyalar olganman, bular hammasi fizlicheniya deyiladi. Keyingi o'rinda nima qilganman? Oddiy isiriq bor-a, o'zimizning oddiy isiriq. Isiriq o'sha bitta nima bo'ladi? Sotib olganingizda bozorda gulga o'xshab bitta upakovka bo'ladi. Aynan o'shani olib, ortasidan bo'lib, yarmini kattaroq o'sha tog'orichaga solib, kerak emas tog'oricha bo'lishi kerak, o'sha chunki u kir bo'ladi keyin. Chelaklar bo'ladi, temir chelaklar bilsanglar, temir chelakka solib, chelakka suv solib, unga o'sha isiriq bitta buketingizdan yarmini solib, chelakni ichiga 45 minut qaynatish kerak. Qaynagandan keyin ichidagi isiriqni suzib olasizlar, musorga tashlaysizlar va suvini olib o'zingizlarni parlaysizlar. Parlash jarayoni qanaqa bo'ladi? Umid qilamanki, bizani faqat ayollar ko'radi. Nima deydi? Chunki meni temalarim hammasi faqat ayollar uchun. Chelakni issiq bo'ladi. Issiq bo'lgandan keyin ehtiyot bo'lasizlar, iltimos ehtiyot bo'linglar. Tag'im bu videoni ko'rib, hammanglar qilib, o'zingizlarni kuydirib bir narsa boshlamanglar. Chelakni olamiz, o'zingizlar turgan holatda bitta odeol olasizlar. Odeolingizni polni badan, oyoq, hamma joy yopish kerak, ochilish kerak emas. Chelakni oyoq qismi o'rtasiga qo'yasizlar, o'zingizlar turasizlar, ikkita oyog'ingizni ochasizlar. Chelak o'rtada bo'ladi va odeolni o'sha ustingizga o'rislar, sizlar o'zingizlarni dimlaysizlar 25-20 minut shu holda bo'ladi. Qizlarjonlar, isiriqli par kuchi shunchalik kuchliki, butun женскийдеги shamollash, o'sha butun kasalliklar bo'lsa, o'sha virusni kasalliklar bo'lsa, hammasini olib tushib ketadi. Faqat qilish jarayoni qanaqa bo'ladi?
Bir oyda, xullas, bir oyda 10 martta yoki 14 martagacha qilish mumkin, undan ko'p qilish mumkin emas. Ya'ni 3 kunda bir marta qilsangiz bo'ladi. Bu kak sizlarga fizlichenie bu ham. Juda ham foydasi zo'r qizlar, shunaqangi zo'r va o'sha farzand ko'rishga tayyorlansangiz bo'ladi. Umidingizni uzmanglar, hammaga o'g'il xolaganga o'g'il, qiz xolaganga qiz farzand bersin Allohim. O'ylaymanki, video roligimni juda ham o'rab, yopib gapirishga harakat qildim. Juda ham chiroyli nima deydi? Qog'ozga yopib o'rab gapirishga harakat qildim. O'ylaymanki, tushunvoldinglar, tushunvolasizlar. Agar tushunmagan mavzuingiz bo'lsa, bemalol menga Instagramim orqali, direct orqali yozsangiz bo'ladi. Vaqtim bo'lganda sizlarga o'tida tushuntirib beraman. Qizlijonlar, men aynan shu testni uy sharoitida qilib ko'rdim va menda bu test to'ppa-to'g'ri chiqdi. Canlarım, ben video olmam ben. Yo canım, yemeyim ben. Ben az yine tinç koyup dursayla, hop. Ben olmuyor. Mayalım mı? Ben de ya. Atamanla gelişti. Ciyerle hamması bitti cayda. Şen için şokun yakamiyet bir misli. Çünkü video rolü kutu getvalışım geri. Kızıcalla hullas. Hud şu videodaki testini ben 3 aroyda da kıldım. Ve ben de test doğru çıktı. Ya'ni menda o'sha ko'rib turganingizdek, o'sha xuddi shunaqa bo'ldi. Xullas, aytmay qizlar, o'zingizlar hammasini tushunasizlar, ko'rasizlar. Xullas, xuddi shu narsa menda bo'ldi va men o'g'il farzandli bo'ldim. Qizlarjonlar, bilasizlarmi, bu video o'sha aynan rus blogeri tomonidan qilingan video rolik sizlarga ko'rsatishimga maqsad. Menga juda ham qiziq. Qani, kelinglar ko'ramiz. Sizlar ham qilib ko'ringlar, chunki har bitta ayol kishiga bu narsa juda ham qiziq. Sizlar ham qilib ko'ringlar-da. Qancha foiz insonda bu to'g'ri chiqar ekan qizlar? Kelinglar sizlar bilan birga shu narsani qilamiz. Agar haqiqatdan hammada to'g'ri chiqadigan bo'lsa, unda buni katta qilib ommaga kattaroq qilib olib chiqamiz. Sababi ayollarimizni qiynalib o'tirmasdan uy sharoitida bemalol o'zlari bilib olaveradi. Shaxsan o'zimda to'g'ri chiqdi. Sizlardan ham iltimos qilgan bo'lardim, qilib ko'ringlar, kimda qanaqa chiqar ekan. Keyin yana sizlarga bitta narsani aytmoqchiman. Bu narsani o'sha homilasi 8 oylik va homilasi 4,5 oylik insonlarga qildirtirib ko'rganman, lekin ularda to'g'ri kelmadi, ularda xato chiqdi. Shuni ham hisobga olinglar. Endi men shaxsan o'zimning fikrim, sababi ularni oyi katta bo'lib ketgan, oyi katta bo'lib ketgani uchun test aldadi. O'sha sababdan iltimos, faqat homilalar 2-2,5 oygacha bo'lsagina bu testni qilinglar va kommentariyada yozib qoldiringlar, kimda qanaqa bo'ldi va iltimos, like bosishni esingizdan chiqarmanglar, podpisatsiya qilishi va bu videorolik sizga yoqqan bo'lsa, obязательно o'sha dugoningizlar bilan, yaqinlaringizlar bilan videorolikni bo'lishishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Va qornim mana aynan mana shu ikkita uzun turibdi, mana sizlarga chizib ko'rsatganman. Aynan o'shatdan ishib chiqishi boshladi-da. O'shanda o'zi aytdim, voy, chuta qornim g'alati bu, g'alati chiqyapti-da. G'alati nima paydo bo'ldi? Shish paydo bo'ldi-da, o'shatdan chiqyapti degan shubha o'zimda paydo bo'ldi-da. O'shanda men bilganman, shu farzand poli boshqachaligini. Sababi qiz farzandlarimda umuman boshqacha chiqqan. Aynan o'g'il farzandimda o'sha ikkita shishka paydo bo'ldi. Shishkadan qornim chiqishi va cho'chayib chiqishi boshladi. Qorningiz bo'lsa, o'zingiz bo'lsangiz, qorningiz bunaqasiga cho'chayib turadi, uzunchog'iga katta bo'lishi boshladi. Bu ham bitta alomatlardan biri. Keyingi alomati nima? Keyingi alomati ovqat yeyishda.
Osha aynan ovqat ovqat yeydigan ovqatlarim umuman boshqacha bo'ldi. Go'sht bemalol yoldim. Shashlik bir oy davomida osha homilani boshlanishidan to bir oy tuga ikkinchi oyiga kelguncha faqat shashlik yedim. Go'sht mahsuloti ana undan keyin osha boshlandi. Limon, fanta, ananas, mandarin, apelsin va qulpiniga boshqaroq bo'ldim.